Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. UFC'de sobiq yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov Conor McGregor hayotini saqlab qolgani haqida gapirib berdi. UFC'ning top va yengil vazni Justin Gaethje nima sababdan uni Michael Chandler bilan jangi 5 raundlik emas, 3 raundlik bo'lishi haqida gapirdi. UFC tajribali jangchisi Michael Bisping Conor McGregorni xulqatvori nima sababdan Dustin bilan 3-chi jangdan keyin bunday o'zgargani haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, sifatli xabarlar uchun hozir o'zida bitta dahshat like bosing. Menga boshqasi kerak emas. Hammaga rahmat, dahshat armiyasi. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC juda ham sobiq tajribali jangchi Michael Bisping Conor McGregor fe'latvori haqida o'zining fikrini bildirdi. Biz jangchilarmiz va bizda o'zimizga ishonch bo'lish kerak. Menda ham oldin shunday edi. Jang qilayotganimda albatta chempion bo'laman deb jang qilardim. Conor qilayotgan narsa unga bu mag'lubiyatlarni esdan chiqarishga yordam beradi. Men uni oxlamayman, yo'q albatta, chunki bu axlatni bir qismini undan men ham oldim. Ya'ni u men tomonga ham gaplar qildi. Ammo mening fikrimcha jangchi sifatida u bu janglar raqobatli bo'lganiga ishonadi va Conorga bu yaxshi variant. U hamma narsani 2-chi raundda yo'q qilishiga ishonish kerak. Ya'ni oyog'i sinmaganda. Chunki agar bu ishni qilmasa va meni mag'lub qilishgan degan faktni qabul qilsa va o'zini yo'q qilishgan tan olsa, uni ruhiga bu juda ham katta ta'sir qiladi. Bu narsa zo'r jangchi emasligini ko'rsatadi. Hozirda Conorda yaxshi bahona bor. Ya'ni men oyog'imni sindirdim. Men aniq bilamanki, 2-chi raundda uni nokaut qilgan bo'lardim degan. U faqatgina buni gapirmaydi va bunga ishonadi va bu haqda butun dunyoga gapirish davom etmoqda. Musobaqani yaxshi ko'radigan odamlarda shunday bo'ladi, ayniqsa jangchilarda. Shunga ishonch kerak. U qaytishni hurmat qilaman. U yana chempion bo'lmoqchi, ammo unga bu ishni qilish majburiy emas va shart emas. Unda ko'p pullar bor va o'zini yaxtasida o'zini oxirgi kunlarga cham o'tirsa bo'ladi. Ammo u bu narsani xohlamayapti va bu narsani hurmat qilish kerak deb aytib o'tdi Michael Bisping. Do'stlar, har doim Michael Bisping shunaqa chuqur analiz qiladi va uning gaplari haqiqatan ham chiroyli eshitiladi. Albatta, Michael Bisping gaplariga qo'shilasizmi? Bu haqda pastda fikringizni yozib qoldiringlar. UFC'ning top yengil vazni Justin Gaethje Michael Chandler bilan bo'ladigan jangi nega 5 raundlik emas, 3 raundlik bo'lishi haqida gapirib berdi. Nega menga 2 raund kerak? Menga bir xil pul to'laydilar-ku. Gonorar summasi qancha raund o'tkazishimga bog'liq emas. Men qandaydir g'alat travma yoki kletkada halok bo'lsam, bu aynan 4-chi yoki 5-chi raundda sodir bo'ladi. Shunga men bu 2 raundni chempionlik janglariga va asosiy voqealarga saqlab qo'yaman, deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta, Gaethje tomonidan to'g'ri fikrlash, 3 raund 15 daqiqa va albatta bu narsa pul olib chiqib ketishga maksimal tarzda bo'ladi. Chunki haqiqatan ham 4-5 daqiqalarda jangchi himoyalanishi kardiosi pasayadi va zararlarni ko'proq oladi. Va zarar bo'lsa bu sportda eng kerak bo'lmagan narsa. Chunki travma olgan jangchi biz bilamizki hech kimga kerak emas. Albatta, do'stlar, siz ham Gaethje to'g'ri ish qilmoqda deb o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qancha ekanimizni ko'ramiz. UFC sobiq yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov Amerikadagi kurashchilar bilan uchrashib, Conor bilan jangida nima his qilgani haqida gapirib berdi. Aslini olganda bu jangni oldim, men baxtli edim. Men bu bolaga yetib borishimdan xursand edim. Men jangni oldin kechani eslayman. Men oktagonga chiqishni sabrsizlik bilan kutganman. Men xotirjam edim. Burgut kutadi, u tinch o'tiradi. Unga buyruq berishganda bo'lsa, sichqon tutishga harakat qiladi. Men oktagonga chiqqanimda, men uni ko'zlariga qaragandim va u boshqa tomonlarga qarayotganini ko'rdim. Ammo meni ko'zlarimga qaramayotgandi. O'shanda men o'ylab qoldim. Hammasini tushundim. Ha, jangni oldin ko'p narsani gapirgandi. Ammo oktagondagi qarashni ko'rganimda menga hamma narsa tushunarli bo'ldi. To'g'risini aytsam, referi Herbiddin uni hayotini saqlab qoldi. Bu narsa 100% ga. O'sha yerda referi bo'lmaganda nima bo'lishini tasavvur qilib ko'ring. Bu jang ko'chada bo'lganda nima bo'lardi? McGregor o'lgan bo'lar edi. U taqillatdi, ammo men uni qattiq ushlagan edim. Herbiddin meni undan olib boshladi, deb aytib o'tdi Habib Nurmagomedov. Albatta, do'stlar, Habib Nurmagomedov gaplarga ishonasizlar va haqiqatan ham Herbiddin bo'lmaganda Habib Conorni o'shanda o'ldirgan bo'larmi? Yoki bu faqatgina uni Conor ustidan g'alabasini chiroyli qilish uchun aytilgan gaplar edimi? Aynan shunga ham hammanglarning fikrlarini pastda o'qiyman. Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlar shunday edi. Agar to'liq 8-9 minutli videolarga materiallar bo'lsa, albatta chiqaraman. Shu sababdan dahshat MMA kanalida qoling. Video yoqqan bo'lsa like, obuna bo'linglar. Maqsadimiz 400 mingta obunachi. Hammaga rahmat, dahshat armiyasi.